O'zbekiston va Koreya Respublikasi o'rtasidagi aloqalar ta'lim sohasida ham izchil rivojlanmoqda. Ayni paytda talabalar va o'qituvchilarning akademik almashinuvi, malaka oshirish, zamonaviy texnik vositalar, o'quv qo'llanmalar bilan ta'minlash, til o'rganish sohasida birgalikda ko'plab loyihalar yo'lga qo'yilgan. Koreya Respublikasi haftaligi doirasida bu sa'y-harakatlar yangi tashabbuslar bilan boyidi. O'zbekiston bilan Janubiy Koreya geografik jihatdan bir-biridan uzoq, lekin ko'ngli yaqin tinchlik va taraqqiyot yo'lida maqsadi mushtarak davlatlardir. Ma'lumotlarga ko'ra, 2019-yilning 4 oyi davomida o'zaro tovar aylanmasi 913.4 million dollarni tashkil etgan. Toshkentda o'tgan ikki mamlakat ishbilarmon doira vakillari ishtirokidagi B2B kooperatsiya birjasi natijasida bu raqamlar yanada oshadigan bo'ldi. Bo'yicha uchrashuvlar yakunida bir qator manfaatli kelishuvlarga erishildi. Biz kooperatsiya birjasi reglamentiga bir qator o'zgarishlar kiritdik. Taqdimotlardan voz kechib, to'g'ridan-to'g'ri muloqotlarga alohida e'tibor qaratdik. Boisi bu tadbirkorlar uchun juda qulay hisoblanadi. Yo'nalishlarni ham saralab chiqdik. Masalan, qadoqlash, tekstil uskunalarini taklif qiluvchilarni bir yerga jalb qildik. Bu muloqotlarga ilk bor kosmetik mahsulotlar ishlab chiqaruvchi va sartaroshlarni ham taklif etdik. Biz bu qanday natija berishini ko'rmoqchimiz. Shunga qarab, navbatdagi muloqotlarda yangidan yangi yo'nalishlarni shakllantirib boramiz. Ayni kunda Koreyada hukumat tashabbusi bilan tashkil etilgan 18 ta texnopark faoliyat yuritadi. Bu parklar nafaqat ishlab chiqaradi, balki ilmiy tadqiqot ishlari bilan ham shug'ullanadi. Shuningdek, texnoparklar o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan tadbirkorlarga moliyaviy ko'mak ham beradi. Bugungi tadbirda Koreyaning 17 ta texnoparki o'z mahsulotlari va xizmatlarini taqdim etmoqda. O'ylaymanki, bugungi muloqotlarimiz o'zining ijobiy samarasini beradi. B2B, ya'ni yuzma-yuz muloqotlarda Koreya tomonidan transport, logistika, farmatsevtika kabi sohalarda hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha takliflar taqdim etildi. Bu bizning O'zbekistonga ikkinchi tashrifimiz. O'tgan safar ikkita loyiha bo'yicha kelishuvga erishgan edik. Ularning birinchisi bu suvni tozalashni nazarda tutuvchi loyiha. Bu loyiha hozirda muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Ikkinchi loyiha bu oziq-ovqat mahsulotlarini qadoqlash hisoblanadi. Hozirda bu loyiha ham ancha samaralar keltirmoqda va O'zbekiston bozoriga dadillik bilan kirib boryapti. Bugungi muloqotlarda ham kamida 4 ta yo'nalishda shartnoma imzolashni maqsad qilganmiz. Tadbir doirasida o'zbek va koreys kompaniyalari hamda tadbirkorlari o'rtasida ko'plab kelishuvlarga erishildi. Qator shartnoma va memorandumlar imzolandi. To'qimachilik O'zbekiston iqtisodiyotining jadal rivojlanayotgan muhim tarmoqlaridan biri. Bu borada xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish va mustahkamlash har jihatdan muhim. O'zbek-koreys to'qimachilik o'quv amaliy texnoparki ayni hamkorlikning chinakam samarasidir. O'zbekiston prezidentining 2017-yil 7-fevraldagi qaroriga asosan to'qimachilik texnoparki Koreya Respublikasi hukumati tomonidan 15 million AQSh dollari miqdorida moliyalashtirilgan. To'qimachilik sohasidagi innovatsion g'oyalarni olimlar va korxonalarning o'zaro hamkorligi orqali amalga oshirish, materialshunoslik, bo'yash va bezash, mato va kiyim-kechaklarni loyihalash, muqobil energiya manbalarini rivojlantirish sohasida qo'shma tadqiqotlar o'tkazish, quyosh panellari bilan jihozlangan texnologiyalar yordamida eksperimental ishlab chiqarishni tashkil etish mazkur texnoparkning asosiy vazifasi sanaladi. Texnopark yuqori texnologiyali 4 qavatli va 6 qavatli binodan iborat. Binolarda o'quv xonalari, konferensiya zali, ko'rgazma zali, kimyoviy, biologik, ekologik laboratoriyalar hamda ishlab chiqarish ustaxonasi tashkil etilgan. Eng katta eksperimental o'quv laboratoriyasi hududi 1,5 ming kvadrat metrni tashkil qiladi. Ochilish marosimida ta'kidlangandek, mazkur texnopark ikki mamlakatda ayni sohada ta'lim olayotgan talabalar, faoliyat yuritayotgan mutaxassislar, olim va tadqiqotchilar, qolaversa korxona vakillari uchun hamkorlikda ilmiy izlanishlar qilish, samarali loyihalarni ishlab chiqish, o'zaro tajriba almashinishda o'ziga xos maydonga aylanadi.